قادر بالسم عند ابو ما نميدي كانت ابو باطل قادر طولات انا سزور خمار خان قادر ابويا دي ما عشان جا نكاح وخي يعني يلس قاعد كان ها قاعد كان انا مو اوكي انا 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 من otamga qarshi chiqishni xohlamagan edim va bundan keyin ham xohlamasdim bu ishni qilishni. Men majbur bo'ldim yana bir marta aytayapman, onam misham uchun. Xudo shohid va haqiqiy Sherali farzandi, men uni boshini oxirigacha nikohda hatto o'qitgan domlani ham men olib borganman. Sher tug'ilganda ko'tarib osmonga olib chiqamiz uni. Olib borib samolyotda nima? Xumor yosh edi hali. Buni to'y qilishimiz mumkin edi. توی خمگا سفر حال وایه گیت میگن دو خمار اون سه کس که تول میگن ده اون پایت در جک خاطی کش خاطر لیت دیم بالی شرط شانه که یامان بولار با اون اولت رم دب تلفن لب بگم بزگه منا منا شانتاش کلش کن بزیم مزگه تلفن کلاب ها زل خمار ده من با ترم اولت رم کات که سالب فرگان کانال گاو کز وارم انس لرده یک کو وارم دب شانتاش کلش تلفن کلش کن کادرفته tug'ilganida ikki oyligida onasi bizga ko'tarib olib kelgan Sherali bilan birgalikda Zulxumor bilan meni onamni oldiga duo olgani olib kelishgan shundan keyin endi bular katta bo'ldi eshitdimki Sherali xotin olyapti ekan xotin olibdi toshkentda bir buxorolik tojik xotinni olibdi deb eshitdim men aytdim bu Zulxumorchi Zulxumor juda yaxshi ayol bo'lgan pokiza ayol bo'lgan uraqosi bo'lgan lekin anjonda men mana juda katta ishda ishlaganman necha yil deputat bo'lganman bu ayol to'g'risida bitta bir atritsatorni gap eshitmaganmiz ona xotini nihoyatda uzuqara bo'ladi bir uzuqara ayollar shunaqa ayol ekan tinchitmadi Sheralini qachon shundan tonasan endi keyin nima qilamiz gaplashamiz degan gaplar bilan bizga ko'p kelardida Sherali Sherali nima bo'lyapti desam opa kobra kobra degan xuddi mana shunaqa degan menga xolasi bor ikkita farzandi bor bitta o'g'li katta ashulachi bo'ladi bu uyda unga tegib olgan shu kecha potirni kasdan oldin unga ko'p narsa jo'natibdi haligi sharmanda qilib bu o'zi sharmanda bo'lsa qanaqa uni sharmanda qiladi mana shular boshladi o'zbek xalqiga o'rta osiyoga Sherali Jo'rayevni ruhini titratgan mana shu ikkala bo'ladi ana shu xolasi bilan shoh bo'ladi mana bular shunchalik yomon ko'rishadiki sherdan uzoqlashtirib yubordi meni meni bir ikkita peredachilarga sher majbur qilib olib borsa o'shini o'chirtiradi bularni xolasi bor ikkita farzandi bor bitta bu otni o'ltiraman deb telefonlar bo'lgan bizga mana mana shantaj qilishgan shohni bir mani vilichi degan kasallik bor qizim haligi kibr degan boshligidan bir kostyumini ko'rsatib hech kim kiymaydi deydi bir paypog'ini ko'rsatib birov kiymaydi degan keyin haligi bir ashulachi qiz bor hali sho'x qiz bor bitta Dilpuza Ismoilova uni haqorat qildi fohisha deb endi mushukka o'xshab borib kechirim so'radi u ham yetmaganda onasini ustidan arz qilgan odamni ko'rganmisizlar mani tilimni qichitmasin lekin onasini ustidan arz qilgan bola nimani kutish mumkin shohni bir oldingizdan ikki hojobodda shu gapni gapirgandan keyin ertasiga man sher bilan yoqa tortishga anaqa janjallashib ketganman nega bunaqa deding axir man shohidmanku bormanku boshidan oxirigacha nega bunaqa deding axir xudodan qo'rqmaysanmi deb savol berganman shunda sher yig'lab o'rtog'i majbur bo'ldim nima bo'ldi deganimda oilani mustahkam saqlab qolish uchun shariatda shu yolg'on gapirsa ham bo'ladi degan gap bor shuning uchun shunaqa dedim xudo shohid va haqiqiy Sherali farzandi nikohda hatto o'qitgan domlani ham men olib borganman. Qodirov Botir Sherali ismi. Javobgarlar Jo'rayev Shohjahon Sherali o'g'li. Jo'rayev Zohirshoh Sherali o'g'illariga nisbatan otalikni belgilash haqidagi da'vo arizasini ko'rib chiqib, ishni ko'rish jarayonida javobgar vakili tomonidan ishni ishtirok etuvchi shaxslarning hayotiga taalluqli ma'lumotlarni oshkor qilishga yo'l qo'ymaslik maqsadida yopiq sud majlisida o'tkazish haqidagi iltimosnomasini ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 12-chi moddasiga asosan ishni yopiq sud majlisida ko'rish lozim deb hisoblaydi. Sherali kichik davrlarda sizga tan olgan, to'g'rimi? Ne to'ka tan olgan, sher tug'ilganda ko'tarib osmonga olib chiqqanmiz uni. Olib borib samolyotda nima
Xumor yosh edi hali. Buni to'y qilishimiz mumkin edi. To'y qilmagan sabab hali voyaga yetmagan edi. Xumor 18 ga to'lmagan edi. U paytda jiq qattiq qo'sh xotinlik deb tempol sherdi shaniga yomon bo'ladi. Shuning uchun biz nimada Dushanba shahrida Azizxon degan bularni katta xolasi bo'ladi, Botirning opasi. Azizani eri juda yaxshi yigit edi, islom degan. Odam buni dadasi. Shunda sherak jo'rak obro'yini o'yladimi? Shunda billa olib borib Xumor ishda qolgan, keyin Xumor tutqan. Sherali hech qachondan tonmagan. Zulxumor degan bir qiz davrada o'ynagan. Birinchi ko'rishim Zulxumorni. Kelib endi san'atkorlar bo'lgani uchun san'atkorlar kelib stolga o'tirdi. Yaqin o'rtaydi, shu bilan tanishib oldik. Bir kuni keldi. Unda qarasam qorni to'ngpayib qopti. "Ey Zulxumor" dedim. "Homiladormisan?" dedim. "Sen ha" dedi. "Sherali Jo'rayevdan bolam bor" dedi. "Sherali Jo'rayev" deysa, hayron bo'lib qoldim men. "Sherali Jo'rayevdan" desam, "Ha" dedi. "Olib ketgan onasiga bo'xton qilib mana 15 sentabrda sanasida haqiqat gap ko'rdi. Menikidan Wi-Fi bor ko'rib o'tiraman. Sen kimdansan, asl nasling kim? U gap kimga qo'yibdi? Yana Anjanga borib, metrga berganlarga borib, men 10 ming dollar beraman" debdi. Shu o'g'li, katta o'g'li, ana ko'ringlar, anaqada bor. 10 ming dollar beraman, yo'q. Chidab turolmadi shunaqa narsa. Chidab turolmadi unaqa nohaqlikni. Bundan 15 20 yil burun bilar edim buni. Onasini sinfdoshi bilan birga o'tirishdaman men. Lekin sen o'zingni qadring uchun yaxshi bo'lmay qoladi bu narsa. Va o'tib ketgan, Alloh rahmat qilsin, sherikani qadr uchun yaxshi bo'lmay qoladi. Men hech narsa aralashmoqchi emasman. Bu bolasi emas, bu narsani isbot qilish haqida gapirmayapman. Men do'stona aytayapmanki, ko'zingni ochib ol. Shuni agar bo'ldi, shu biz akamiz deb qo'yish kerak bo'ladigan bo'lsa, biz akamiz deb qo'yin, qutulgin. Ha, biz akamiz ekan, bo'ldi, nima bo'ldi? Bari otamiz biz bilan bo'ldi, biz oldimizda o'tdi. Xo'p, o'g'li ekanmi? Bo'ldi. Biz akamiz bo'layaptimi? Bo'ldi, biz ukasimiz. Alloh uchun shu narsani qilgin. Alloh uchun qil shu narsani. Faqat el oldida qilib qo'ygan shu narsani. Ya'ni bir video rolik qilibmi, shu Botir bilan ko'rishibmi, boshqa qilibmi? Qilib qo'ygan meni akaning musulmoncha nasihatim. Boshqa narsa, shunda hamma narsa yopiladi. Shunda eng yomon inson deb hisoblab turaylik Botir Qodirovni, shunda o'chadi o'sha. Bo'ldi, chunki bu tan oldi. Nima kerak bor? Shundan keyin ham agar gap so'z qiladigan bo'lsa, u Botir Qodirov yomon inson bo'lib chiqadi unda. Ig'vogar odam bo'lib chiqadi. Agar shu narsani ko'zingni ochib, bo'ldi, qo'l tashaymiz deb, qo'lni tashab, aka-ukamiz biz, birodarimiz, o'zi umuman musulmonlar bir-biri bilan birodar, aka-uka hammas. Lekin siz bilan men haqiqiy kerak bo'lsa, ota bir aka-ukalarimiz bor, deb qo'l mayli ana bola qilmasin. U yosh bola u, nima narsa aqli ham yetmasin. Lekin Shohjahon, sen katta bola, o'sha oilaning kattasi bo'lib turgan inson bo'lgandan keyin, o'sha narsani qilgin, inshaalloh bu xayrli bo'ladi. Otin ruhi ham badnom bo'lmaydi. Otin ruhi ham chirqiramaydi. Va haligi yomon narsalar oldi olinadi. Bu masalan bu yomon narsa. Olomon degan narsa, bu xalq degan narsa yomonda bu. Buni orqasidan yomon narsalar kelib chiqadigan bo'ladigan bo'lsa, bunga birinchidan sababchi bo'lib qolasizlar. Tepa-teng Botir Qodirov ham sizlardan sababchi bo'lib qolasizlar. Va bu o'lgan odam ruhiga ham xush kelmaydi. Va bu dinimizga ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Bu davlatchilikka ham, qonunga ham to'g'ri kelmaydigan narsa. O'shaning